Kibeli Home do'konlarimizni qadrli kuzatuvchilari, bizani doimiy mijozlarimizdan biri original Kibeli brend bogemasini judayam chiroyli modellaridan bittasini xarid qildilar. Ko'rishinglar mumkin, judayam chiroyli, нежный ishlangan. Ushbu modellarimiz 100% qo'l mehnati asosida qilingan va 24 karat tillalari bo'rtib ishlangan. Набор larini ichida ikkita ho'l mevasidan, ikkita шоколадница sidan va sakkizta chaqchuqlaridan bo'ladi. Bu набор larini o'zini komodlarni oldiga chiroyli qilib yasatib qo'yishga gulvaza va qopqoqli конфетница sidan ham alohida qo'shib xarid qildilar. Mijozimizga xayrli bo'lsin, yaxshi kunlariga ishlatsinlar. Sizlarga ham original premium sifatdagi eng zo'r bogemalar kerak bo'ladigan bo'lsa, Kibeli Home do'konlaridan xohlasanglar naqdga, xohlasanglar hech qanaqa foiz va penyalarsiz bitta dona pasport evaziga muddatli to'lov asosida xarid qilishinglar mumkin. Kibeli Home do'konlarida kutamiz.